Erevizyon 2019'daki jolli marosim. U Illuminati'ning eng asosiy figuralaridan birimi. Sizningcha ham u 30-darajadagi mason bo'lishi mumkinmi? Uning barcha kliplari va sahna ko'rinishlari simbolik ramzlarga boy. Uning Isroilda Kabbala ta'limini olgani rostmi? Jolli efirda u butun dunyoni tahdid qildi va u bu ishlarni davomlicha qilib kelmoqda. I wanted to talk about you. I remember when you first met. You didn't know who you were yet. I didn't know who I was. Aytishimiz mumkinki, Madonna o'z nomini va musiqalarini butun dunyoga qabul qildirgan eng sirli insonlardan biri va u so'nggi bir necha yil ichida ochiqchasiga insoniyatni va yer yuzini tahdid qilib kelmoqda. Uning bir qancha qo'shiqlarini satanik mavzularga oid ekanligini bilarmidingiz? Madonnaning ba'zi bir qo'shiqlarini orqaga qaytarib diqqat bilan tinglasangiz, inson ongining ostiga singib ketadigan ovozlarni borligini va u qo'shiqlarda davomlicha shaytonning ismi zikr qilinganini ko'rishingiz mumkin. Aslida bu narsalarni bilish ham juda ham qo'rqinchli. Chunki barchamiz uzun yillardan buyon Madonnaning qo'shiqlarini tinglab kelmoqdamiz. Endi u qo'shiqlardan ba'zi birlarini ko'rib chiqamiz. Mana ko'rib turganingizdek, Madonna bu harakatlari bilan 30-darajadan yuqoridagi mason ekanligini bizlarga yaqqol isbotlamoqda. Biroz oldin ko'rganingiz bir marosim edi. Ya'ni soxta bir turmush qurish marosimi. Boshqacha til bilan aytganda esa, Illuminati tashkilotiga kirish uchun Britney va Kristina qullik rolini o'ynamoqdalar va Illuminati tashkilotiga taslim bo'lganlarini tamsil qilmoqdalar. Bu yerdagi o'pishish sahnalarini ham albatta ko'rdingiz. Bu holat esa bu ritualning asoslaridan biridir. Chunki sahnadagi shaytonlar rag'batlanishi uchun bunday harakatlarni qilishlari, axloqiy qadriyatlarga putur yetkazishlari zarur. Lekin bizlar ham oramizdagi 70% insonlar bu shaytonlarni olqishlamoqdamiz va doimo ularni tinglab kelmoqdamiz. Albatta, barchamiz emas, ba'zi birlarimiz. Bir qancha mashhur ismlar bu kirli tashkilotlar bilan birgalikda harakat qilib kelmoqdalar. Endi keling, yo'nalishimizni biroz o'zgartiramiz. Madonnani yahudiylarning muhim ezoterik kitoblaridan biri bo'lgan Kabbalada o'qitilganini bilarmidingiz? Kabbala. Sorry. Yeah. Kabbalah if you're Israeli, I guess. It's the Kabbalah Learning Center. And basically the Kabbalah is the mystical interpretation of the New Testament. Yaqin orada Kabbalah sirlari haqidagi video bizning kanalimizda o'z o'rnini egallaydi. Kabbalah bu o'lchovlar aro aloqani ta'minlaydigan, ko'plab ta'limotlarga va asosiy ma'lumotlarga ega bo'lgan falsafa va amaliyot kitobidir. Shuning uchun ular hali ham Kabbalah kitoblarining davomini qidirmoqdalar. Yahudiylar Masjidil Aqsoning ostini shu sababdan kovlamoqdalar va yana Ahid sandig'ini ham izlamoqdalar. Boyagina aytib o'tganimizdek, Kabbalah ilmi haqida yaqinda video chiqadi. Madonnani Kabbalah mashg'ulotlarini olib borayotganini
shaytonga bo'lgan ishonchni kuchaytirayotganini va uni qo'shiqlarining ichiga qo'shganini barcha bilishi shart. Boshqacha qilib aytganda, Madonnaning ko'plab qo'shiqlari shaytonga sig'inish marosimidan iborat. Va bizlar ham ba'zi birlarimiz o'zimiz bilmagan holda Madonnaga hamrohlik qilmoqdamiz. Madonna ko'pincha qo'shiqlarimda dindan oldingi ta'limotlarni taqdim etaman deb aytadi. Va endi ushbu videoning eng muhim nuqtalaridan biriga ham yetib keldik. O'ylaymanki, ushbu video sizning dunyo qarashingizni yanada yaxshilaydi va ularni naqadar yaqinimizda ekanliklarini sizlar ham albatta his qilasiz. Barchaga ma'lumki, Stanley Kubrick rejissyorlik qilgan Ko'zlari tamoman yopiq nomli film Illuminati'ni va shaytonga sig'inuvchi insonlarni tamoman yoritib bergan. Bu sahnada 33 daraja, ya'ni eng yuqoridagi inson Illuminati'ning hukmdorlaridan biri bu marosimni boshlaydigan figuralardan biri sifatida ko'rsatilgan. Sallanayotgan idishdan chiqayotgan tutun atrofdagi 3 o'lchovdan kelib chiqadigan mavjudotlar uchun juda ham muhim rol o'ynaydi. Chunki ular bu tutun soyasida faollashadilar. Madonnani 2012-yilda Turkiyada konsert berganini bilarmidingiz? Bu konsertni ko'rganmisiz yo'qmi? Uyog'ini bilmadim-u. O'sha yili Turkiyada Madonna jiddiy tarzda marosim olib borgandi. Buni deyarli oldingi tasvirlar bilan bir xil deb aytishimiz ham mumkin. Endi u lavhalarni birgalikda tomosha qilamiz. Bu yerda turklar ham hech narsadan xabarsiz Madonnani olqishlamoqda va u marosimga sherik bo'lmoqdalar.
Mana ko'rib turganingizdek, barcha narsa ko'zingizda sodir bo'lmoqda. Bu holatlar insonni rasman qo'rqitadi va mulohaza qilishga majbur qiladi. Bilmayman, farq etyapsizmi yo'qmi? Ular o'zi yaqinda ko'rinish bera boshladilar. Lekin hozirgi kunga kelib esa, ular qo'rqmasdan o'zlarini barcha yerda oshkor etmoqdalar. Yoki bizning ongimiz oldingisiga qaraganda rivojlandi, yoki shaytoniy tashkilotlar ortiq barcha narsani ko'rishimizni istamoqda. Bu borada albatta o'z fikrlaringizni yozib qoldiring. Hurmat bilan siz sevgan kanal admini Otabek Ahadov.